Barcha salom, sizlar boshida. Bugungi men sizlar bilan, do'stlar, qangi O'zbekiston bayrog'ini quraman. Meni qurib chiqmaydi, meni biror narsa O'zbekiston bayrog'ini zo'r qilib qurishimga umuman ishonmayapman. Mendan quruvchi chiqmaydi, do'stlar. Lekin kirishimdan oldin men buni sal ko'tarib qo'ysam. Sababi bu narsa boshqarishga sal tezroq qilib qo'yadi va yaxshiroq bo'ladi. Короче, do'stlar. Mana men O'zbekiston bayrog'ini dastasini qildim deb o'ylagandim. Judayam kalta qilib qo'yibman. Men O'zbekiston bayrog'ini oxirgi marta qanaqa qilib eslashim umuman yodimda emas. Necha blok qilganimni bilaychi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nezaritni bu nezaritni tovushini qo'tirishib olganda. Mayli. Yo do'stlar, bu qavatni bunaqangi 7 blok qilish to'g'ri g'oya emas. Bu yerda 12 blok qilish kerak. Sababi qangi qizil qon bor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 10, 11 va 12. Yaxshi qilmasam kutish kerak. Bo'ldi, do'stlar. Sal vaqt o'tsinchi. Qurishga. Normal chiqdi desa ham bo'ladi. O'tgancha kechqurun ish qilish yo'q, shuning uchun har safar mana shunaqa qilib ertalab qo'yyapman. Endi mana buni ham ichini to'ldirish kerak, faqat bir xil yashil rangni ishlatgim kelmayapti. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Tezroq 100 ta bo'lib ketay men ham. 90 ta obunachi bo'ldi, yana qaytdi. Masalan, mana bu blokdan ishlatishim mumkin. Kim bilmasa, O'zbekiston bayrog'ini boshi shunaqangi rang bo'ladi demoqchi edim. Xullas, do'stlar. Bo'ldi. Bosh shunaqa rang bo'lsa ham aniq bunaqa oshib ketish kerak emas. Kanalga obuna bo'linglar, like bosinglar. U juda ham muhim. Agar do'stlar, keyingi video kamida bitta obunachi bo'lsa ham kelmasa, men qaytib video chiqarmay qo'yishim mumkin. Yetar bitta obunachi kelsin bitta videoga. Kanalga obuna bo'linglar. Ne 34 ming kishi ko'radi meni. 34 ming kishi. Lekin atigi 5% obuna bo'lgan. Atigi 5%. Bu esa juda ham kam degan do'stlar. 34 ming odam, 34 900 ta odam ko'rsa-da, atigi 5% bu qanaqa gap? Hatto yarim obuna bo'lsin. Men u ko'rgan odamlar baribir hozir bu videoga hammasi obuna bo'lishmaydi. Do'stlar, men sizlarga aytdim, endi quruvchi chiqmaydi deb. Shundan uncha umid qilmaysizlar. Do'stlar, короче, ovqat berib ketishdi. Lekin hozir yemayman. Baribir. Mayli. Bunaqa bo'lmadi, настройка bo'limiga kirib, hozir men nima qildim deb so'ramaysizlar. Buni nima qilsa adashmasam men ham. Бля. Xullas, do'stlar, bu O'zbekiston bayrog'ini qurishni birinchi qangi, xullas, birinchi qismi edi. Sizlar kanalga obuna bo'lib, layk bosib qo'ysalaring, yana 10 ta obunachi, 100 ta obunachidan keyin buni men davom ettirib, xullas, erttiraman. Hammaga xayr, sizlar bilan Islombek bo'ldi. To'g'ri, asl ismim bilan sizlarga aytyapman. Kanalga obuna bo'linglar, layk bosinglar, bu juda ham muhim. Хотя бы 6 minut bo'lsin.